Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vasallam ala Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Hurmatli Moskva shahridagi aka-ukalar, opa-singillar, sizlarni hammanglarni 23 may kuni Moskva shahrida o'tkaziladigan ilmiy majlis kechasiga taklif qilamiz va Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'raymiz. Inshaalloh mana shu majlisimizgacha Alloh taolo hammalarimizni sog'lik salomatlikda qilib va majlisda ko'rishishligimizni Alloh taolo hammalarimizga tavfiq hidoyat bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Moskva shahridagi yurtdoshlar, sizlarni 2021-yilning 23 mayda soat 15:00 da Krokus City Hall konsertlar zalida Qirg'iziston musulmonlari diniy idorasining Rossiyadagi vakilligi tomonidan uyushtirilayotgan Sayyidimiz Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga bag'ishlangan Umrning bebaholigi nomli Mavlud an-Nabiy kechasiga chaqiramiz. Kechada olimlar kengashi a'zosi ustoz Abdushkur Hoji Narmatov, Qirg'iziston musulmonlari diniy idorasining muftiyini vazifasini bajaruvchi Jo'rabek Hoji Sherg'oziyev, olimlar kengashi raisi o'rinbosari Niyazali Hoji Aripov, O'sh shahar qozisi Ubaydulloh hoji Sarobayev, Jalolobod qozisi Nigmatulloh hoji Jinbekov, diniy olim Abdulaziz hoji Yusupov, marhum ustoz Chuboh hoji Jalilovning otasi Tojiboy hoji Jalilov, ustoz Aqimbek Qadirov hamda ustoz Ariel ishtirok etadilar. Kechaning davomida ustoz Ariel soat 16:00 dan boshlab berilgan savollarga javob beradi. Shuningdek, kechada xalqimizga taniqli insonlar ham ishtirok etadilar. Mavlud kechasi har yili o'tkaziladigan Moskva shahridagi Krokus City Hall konsertlar zalida o'tkaziladi. Kechada ishtirok etib, ta'sirli mavzularni tinglab, ruhiy ozuqa olib keting. Ma'lumot uchun telefonlar: +7 926 674 81 11, +7 985 961 8750, +7 906 786 0902, +7 999 672 7121, +7 977 163 23 48.